Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 5-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyormisiz? U holda bugungi mavzuni yozib oling. Masalalar yechish. Keling avval ko'paytirishning taqsimot qonunlarini takrorlab olsak. Qavslarni ochish qoidalari yodingizdami? Demak, yig'indini biror songa ko'paytirishda qo'shiluvchilarni har birini shu songa ko'paytirishimiz kerak ekan. Ayırmanı songa ko'paytirganda ham, demak, kamayuvchi va ayriluvchini har birini mana shu songa ko'paytirib, qavslarni ochishimiz mumkin ekan. Endi umumiy ko'paytiruvchini qavsdan tashqariga chiqarish, xuddi shu qonundan foydalanib, ya'ni ko'paytirishning taqsimot qonunidan foydalanib, demak, umumiy ko'paytiruvchini qavsdan tashqariga chiqarishimiz mumkin ekan. Demak, mana bu yig'indida umumiy ko'paytiruvchi s ni qavsdan tashqariga chiqardik, qavs ichida esa a qo'shuv b qoldi. İkincisi de ise ayırma berilgan. Bu yerde ham ayırma uchun taqsimot qonunidan foydalanib, demak a ko'paytiruvchi ayru b ko'paytiruvchi, bu yerde umumiy ko'paytiruvchi s ni qavsdan tashqariga chiqardik, a ayru b qavs ichiga yoziladi. Mana shunday qilib ko'paytirishning taqsimot qonunini takrorlab oldik. Endi esa masalalar yechishimiz mumkin. Darsligingizdagi 281 masalaga e'tiboringizni qarating. Tenglamani yeching. Demak, bu yerda tenglamalar berilgan. Bularni yechishda ham biz taqsimot qonunidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Keling, buni birgalikda bajaramiz. Demak, A 3x qo'shuv 4x qo'shuv 17 barobar 24. Bu tenglamada, demak, biz ifodani soddalashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Qaysi ifodani? 3x qo'shuv 4x. Demak, 3x qo'shuv 4x teng bo'ladi. Hozirgina takrorlab olganimizdek, ko'paytirishning taqsimot qonunidan foydalanib, umumiy ko'paytiruvchi x ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Shunda qavs ichida 3 qo'shuv 4 qoladi. Ko'paytiruv x, bu esa 3 ni 4 ga qo'shsak 7x ga teng. Endi esa mana shu 3x qo'shuv 4x ni o'rniga 7x ni qo'yib yozamiz. 7x qo'shuv 17 barobar 24. Mana berilgan tenglama mana bu ko'rinishiga keldi. Uni chap tomonini soddalashtirib oldik. Endi esa noma'lum qo'shiluvchini topishdan foydalanib tenglamani yechamiz. Ya'ni 7x bu noma'lum qo'shiluvchi teng bo'ladi 24 dan ayiramiz 17 ni. 7x teng bo'ladi 24 dan 17 ni ayirsak 7. Demak, 7 ni nechiga ko'paytirsak 7 ga teng bo'ladi. 1 ga. Demak, x 1 ga teng ekan. Yoki noma'lum ko'paytiruvchini topishdan foydalanib ham hisoblashingiz mumkin. Bunda x barobar 7 bo'lu 7 deb yozishingiz mumkin. Shunday holda ham x 1 ga tengligini bilib olasiz. Demak, biz tenglamani yechdik. Endi ikkinchi tenglamaga o'tamiz. İkinci tenglamada ham tenglikning chap qismida 8y qo'shuv 4y shu ifodani soddalashtirib olamiz. 8y qo'shuv 4y. Biz bunda qo'shning o'rnini almashtirish qonunidan foydalandik. Masalan, 56 va 4y ni o'rnini almashtirib yozdik va 8y qo'shuv 4y ni soddalashtirib olamiz. Buni uzun qilib yozib o'tirishimiz shart emas. 8 ga 4 ni qo'shsak 12 y bo'ldi. Mana shunday qilib, endi mana shu 8y qo'shuv 4y ni o'rniga 12y ni qo'yib, soddaroq qilib yozib olamiz. 12y qo'shuv 56 barobar 80. Demak, ko'rib turganingizdek, mana bu berilgan tenglama 8y qo'shuv 4y ni o'rniga 12y ni yozganim uchun mana shu ko'rinishiga keldi. 56 ni o'zini yozdik, barobar 80 ni ham o'zini yozib qo'ydik. Endi bu tenglamani hisoblaymiz. Bu yerda ham 12y noma'lum qo'shiluvchi bo'ldi. 12y barobar noma'lum qo'shiluvchini topish uchun yig'indidan ma'lum qo'shiluvchini ayiramiz. 80 dan ayiramiz 56 ni. 12y
teng ekan 80 dan 56 ni ayirsak 24 hosil bo'ladi. 24. Endi esa noma'lum ko'paytuvchi y ni topishimiz kerak. Y barobar 24 ni, ya'ni ko'paytmani bo'lamiz ma'lum ko'paytuvchiga 12 ga. 24 ni 12 ga bo'lsak y barobar 2 ekan. Mana bu tenglamani ham ishlab oldik. Qolgan tenglamalarni yana ishlashda davom etamiz. Demak, D siga keldik. Qani D sini mustaqil ravishda endi o'zingiz bajarib ko'ringchi. Bu yerda faqat ayirma berilgan, ya'ni 11p ayro 4p. Mana shu ifodani soddalashtirib oling va o'rniga qo'ying. Shunda demak, 11p ayro 4p teng bo'ldi 7p ga. Mana shu 11p ayro 4p ni o'rniga endi 7p ni qo'yib yozishimiz mumkin. Bunda 7p teng ayro 25 teng 24 bo'ldi. Endi noma'lum kamayuvchini topishdan foydalanib hisoblaymiz. 7p barobar 24 qo'shib 25. 24 ga 25 ni qo'shsak 49. Demak 7p 49 ga teng ekan. Bundan noma'lum ko'paytuvchi p ni topishimiz uchun ko'paytmani ma'lum ko'paytuvchiga bo'lamiz. 49 ni 7 ga bo'lamiz. Shunda p 7 ga teng ekanligi ma'lum bo'ladi. Xo'sh, tushunarli bo'ldimi? Endi keyingisini o'zingiz mustaqil ravishda bajaring. 18d qo'shuv 5d ayro 23 barobar 23. Mana bu ko'rinishdagi tenglamani yechish uchun avval tenglikni chap qismini soddalashtirib oling, ya'ni harflar ishtirok etgan qo'shiluvchilarni soddalashtiring. 18d qo'shuv 5d. Demak, 18d ga 5d ni qo'shib olishingiz kerak bo'ladi. Keyin esa shu 18d qo'shuv 5d ni o'rniga ularni yig'indisini qo'yasiz. Keyin esa tenglama soddaroq ko'rinishga keladi. Qolganini o'zingiz bilasiz, ya'ni noma'lum kamayuvchini topishdan foydalanasiz. Keyin esa noma'lum ko'paytuvchini topishdan foydalanib, bu tenglamani yechishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, yechishga ulgurdingizmi? Qani tekshirib ko'ramizmi? Demak, 18 d qo'shuv 5 d 23 d ga teng bo'ldi. Endi o'rniga qo'yamiz. 23 d ayro 23 barobar 23. Demak, bu yerda noma'lum kamayuvchini topishimiz uchun ayirmaga ayriluvchini qo'shishimiz kerak bo'ladi. 23 d barobar 23 qo'shuv 23. 23 ga 23 ni qo'shsak 46. Demak 23 d teng 46 ga. Endi noma'lum ko'paytuvchi d ni topish uchun d barobar bo'ladi 46 ni, ya'ni ko'paytmani ma'lum ko'paytuvchiga bo'lamiz. 46 ni 23 ga bo'lamiz. D 2 ga teng ekan. Sizda ham shunday natija chiqqan bo'lsa, siz bu tenglamani to'g'ri bajargan bo'lasiz. Xo'sh, misollar yechishda davom etamiz. Bu darsligingizdagi 282-chi masala. İkinci rasmdagi qaysi holda arzon xarid amalga oshiriladi? Mana ikinci rasm tasvirlangan. Bunda bir donasi 15800 so'm ekan erkaklar ko'ylagi. Keyingisida esa 2 donasi 31000 so'm ekan. Buni bilishimiz uchun avval ikinci rasmda berilgan, ya'ni 2 donasi 31000 so'm bo'lgan ko'ylaklarni bir donasi nech pul ekanligini aniqlab olishimiz kerak. Buning uchun 31000 so'mni 2 ga bo'lamiz. 31000 ni 2 ga bo'lsak 15500. Demak 15500 15800 dan kichik bo'ladi. Demak ikkinchi holda xarid qilsak, ya'ni ikkita xarid qilinganda xarid qilish arzon amalga oshirilar ekan. Bu masalani ham mana bajarib oldik. Endi keyingi masalaga o'tishimiz mumkin. Darsligingizdagi 283-chi masala. 7 qatorning har biriga 24 tadan pomidor ko'chati ekildi. So'ng bu qatorlarning har biriga yana 8 tadan qo'shimcha ko'chat ekildi. Jami necha tup ko'chat ekilgan?
Buna geçiş üçün demek quyidagi ifoda tuzib olamiz. Ya'ni 7 qatorga avval 24 tadan ko'chat, keyin yana 7 qatorga 8 tadan ko'chat ekilgan ekan. Bunda ham demak ko'paytirishning taqsimot qonunidan foydalanib, umumiy ko'paytuvchi 7 ni qavsdan tashqariga chiqarib yozishimiz mumkin bo'ladi. 7 ko'paytiruv 24 qo'shuv 8. 24 ga 8 ni qo'shsak 32 ga teng. Endi 32 ni 7 ga ko'paytirib qo'ysak bo'ldi. Bunda 7 ni 30 ga ko'paytirib, keyin esa yana 2 ga ko'paytirib qo'shib qo'yishimiz ham mumkin. Demak, 7 ni 30 ga ko'paytirsak 210, 7 ni 2 ga ko'paytirsak 14 va yig'inda 224 ga teng bo'ldi. Demak, javob 224 tup ekan. Mana bu masalani ham yechib oldik. Demak, bu masalani yechishda ko'paytirishning taqsimot qonunidan foydalandik. Bu masalani yechish sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi topshiriqqa o'tishimiz mumkin. Bu darsligingizdagi 284-chi masala. Saodat bir son o'yladi. Uni oldin 15 ga ko'paytirdi, so'ng uni alohida yana 45 ga ko'paytirdi. Natijalarni qo'shganda 1500 hosil bo'ldi. Saodat qaysi sonni o'ylagan? Qani nima deb o'ylaysiz? Bu masalani qanday yechgan bo'lar edingiz? Tenglama tuzib yechish qulayroq bo'ladi. Shuning uchun keling tenglama tuzib olamiz. Demak, Saodat o'ylagan sonni x deb belgilaymiz. Shunda u avval o'ylagan sonini 15 ga ko'paytirdi, keyin yana o'ylagan sonini 45 ga ko'paytirdi va ularni qo'shganda 1500 hosil bo'libdi. Demak, biz Saodat o'ylagan sonni x deb belgilash kiritdik va masala shartiga ko'ra tenglama tuzdik. Endi esa bu tenglamani yechishimiz kerak bo'ladi. Demak, 15x ga 45x ni qo'shib olamiz. Bu 60x ga teng bo'ldi. 15x qo'shib 45x ni o'rniga endi 60x ni qo'yib yozamiz. 60x barobar 1500. Noma'lum ko'paytuvchi x ni topishimiz kerak. Buning uchun ko'paytma 1500 ni 60 ma'lum ko'paytuvchiga bo'lamiz. Bunda x 25 ga teng bo'ladi. Javob 25 ekan. Demak, Saodat 25 sonini o'ylagan ekan. Mana shunday qilib bu topshiriqni ham bajarib oldik. Bunda biz tenglama tuzish yordamida yechdik. 285-chi masalaga e'tiboringizni qarating. 3-chi rasmdan foydalanib tenglama tuzing va noma'lumning massasini toping. Demak, 1-chi rasmga e'tibor qarating. Tarozining chap pallasida 1 kilogrammli toshlardan 2 ta va qop joylashgan. Uning massasi noma'lum. O'ng tarafida esa, ya'ni o'ng pallasida 5 ta, 6 ta, demak 6 ta 1 kilogrammlik toshlar joylashgan ekan. Endi biz tenglama tuzishimiz mumkin. Demak 2 kilogram bo'ldi, qo'shuv x. 2 qo'shuv x teng 6 ga. Bu tenglamani yechib qo'ysak bo'ldi. X barobar 6 ayro 2, X barobar 4. Bu yerda biz noma'lum qo'shiluvchini topdik. Endi esa 2-chi rasmga e'tiboringizni qarating. Tarozining chap pallasida 5 kilogrammli hamda 2 ta 2 kilogrammli toshlar bor ekan. Tarozining o'ng pallasida esa 4 ta 1 kilogrammli hamda qop joylashgan. Mana shu qopning massasi noma'lum. Uni aniqlashimiz kerak. Buning uchun tenglama tuzamiz. Demak, chap pallasida 9 kilogram tosh bo'ldi, chunki 5 ga 2 ni qo'shsak 7, 7 ga 2 ni qo'shsak 9. O'ng pallasida esa 4 ta 1 kilogrammli toshlar 4 ga teng bo'ldi, 4 qo'shuv x. Mana shu ko'rinishda tenglama tuzib oldik. Tenglamani yana ham boshqacha tuzishingiz ham bo'ladi, bunda soddaroq qilib. Masalan, tarozining har ikkala pallasidan bir xil og'irlikdagi toshlarni olib tashlashimiz mumkin. Masalan, 2 kilogram, 2 kilogram, bu 4 kilogram bu toshni olib tashlaymiz. O'ng tomondagi barcha toshlarni, 4 kilogram toshlarni olib tashlaymiz va natijada x 5 kilogramga tengligi ma'lum bo'ladi. Endi esa biz tuzgan tenglamamizni yechib qo'yamiz. Qani bu holda ham 5 ga teng bo'ladimi? Bu yerda ham noma'lum son bu
noma'lum qo'shiluvchi u teng bo'ladi x barobar 9 ayrı 4 ga 9 dan 4 ni ayirsak 5 ko'rib turganingizdek bu holda ham x noma'lum son 5 ga teng bo'ldi. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi topshiriqlarga o'tishimiz mumkin. Bu darsligingizdagi 286-masala. Diagrammadagi ma'lumotlardan foydalanib, quyidagi savollarga javob bering. A. Bittadan olingan poliz mahsulotlarining jami massasi qancha? E'tibor bering, diagrammada tarvuz, qovun, karam, qovoq, kabachkini rasmlar tasvirlangan va ularni har birini necha kilogram ekanligi ustunli diagrammalarda ifodalangan ekan. Keling e'tibor bering, tarvuz necha kilogramni ifodalaydi? 2 kilogramdan keyingi birligimiz bu 3 kilogram. Chunki har bir bo'linmamiz 1 kilogramni ifodalayapti. Sababi 2ta bo'linma 2 ni ifodalagandan keyin bitta bo'linma 1 ni ifodalaydi. Shunday ekan, tarvuzning massasi 3 kilogram ekanligini bilishimiz mumkin. Endi esa qovunning massasiga e'tibor bering. Qovunning massasi 4 kilogram. Karamning massasi 2 kilogram ekan. Qovoqning massasi 6 kilogramni ko'rsatyapti. Kabachkining massasi esa 1 kilogramni ko'rsatyapti. Endi keyingi savolga o'tamiz. BC 6 ta qovoq va 3 ta qovunning massasi qancha? Demak, yozib olamiz. 6 ta qovoq, qovoqqa e'tibor bering, 6 kilogram. 6 ko'paytiruv 6 ga teng bo'ladi. 3 ta qovun, 3 ko'paytiruv 4 ga teng, chunki qovun 4 kilogram. Endi bularning yig'intisini topamiz. 6 ni 6 ga ko'paytirsak 36, 3 ni 4 ga ko'paytirsak 12, 36 ga 12 ni qo'shsak 48 kilogram ekan. Demak, 6 ta qovoq va 3 ta qovunning massasi 48 kilogram. Keyingi savol. Bitta qovoqning massasi nechta tarvuz massasiga teng? Bitta qovoqning massasi 6 kilogram. Tarvuzning massasi esa 3 kilogram. Demak, bitta qovoqning massasi 6 kilogram bo'lsa, tarvuzning ikkitasi ham 6 kilogram bo'ladi. Chunki 3 ni 2 ga ko'paytirsak 6 ga teng bo'ladi. Demak, javob 2ta tarvuzning massasi bitta qovoqning massasiga teng bo'lar ekan. Mana shunday qilib bu topshiriqni ham bajarib oldik. Bunda siz diagrammalarni o'qishni o'rganib oldingiz. Endi keyingi masalaga o'tamiz. Bu darsligingizdagi 293-masala. 6-rasmdagi yo'lovchi kemasi 6 soatda 300 km suzdi. Agar yuk kemasining tezligi yo'lovchi kemasi tezligidan 20 km taqsim soat kam bo'lsa, bu vaqt ichida yuk kemasi qancha masofani bosib o'tadi? Masalani sxemada ko'rsatilgan ketma-ketlikda yeching. Sxema ham berilgan, mana sizning darsligingizda. Demak, avval biz tezlikni topib olishimiz kerak ekan. Yo'lovchi kemasining tezligini, bu birinchi ish bo'ladi. Ikkinchi ish esa yuk kemasini tezligini topib olamiz. Ya'ni 20 km taqsim soat kam ekanligidan foydalanib, keyin esa yuk kemasini masofasini topamiz. Mana shu ketma-ketlikda, demak, masalani yechishimiz kerak bo'ladi. Yechishni boshlaymiz. Demak, avval tezlikni topib olishimiz kerak. Buning uchun masofani vaqtga bo'lamiz. 300 ni 6 ga bo'lsak 50 km taqsim soat. Bu tezlik yo'lovchi kemasini tezligi bo'ldi. Endi ikkinchi ishda yuk kemasini tezligini topamiz. Buning uchun 50 dan 20 ni ayiramiz. Chunki 20 km taqsim soat kam edi. 50 dan 20 ni ayirsak 30 km taqsim soat. Biz bu yerda yuk kemasini tezligini aniqlab oldik. Endi esa yuk kemasi bosib o'tgan masofani aniqlash uchun tezlikni vaqtga ko'paytirishimiz kerak. 30 ni 6 ga ko'paytirsak 180 km. Demak, yuk kemasining bosib o'tgan masofasi 180 km ekan. Javob 180 km. Mana bu topshiriqni ham berilgan sxema asosida bajardik. Bu masala ham sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa,
mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Darslikning 63-betidagi 287-288-289-290-292 masalalarni yechish. O'ylaymanki, bugungi o'rgangan masalalarimizdan foydalanib, bu masalalarni ham siz bemalol bajara olasiz. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling.